Bu videoni bilsanglar kerak. Albatta, bu cho'lda videosi. Hamma kutgan va hamma sevgan obunachilar. Bu mening uyim. Ya'ni bu ancha vaqtdan beri qolgan o'zimni uyim va bu yerda bir o'zim yashayman. Va endi meni resurslarim tugadi. Uyda hech qanaqa resurs qolmadi. Ko'rib turganingizdek, просто uy. Uni ham ichida hech nima yo'q demoqchi edim. Narsalar bor ekan. Endi bilaman, talonchilik. Mayli, ничё. Короче, bolalar, bugungi videoda biza sayohatga chiqamiz. Ya'ni cho'lda biza sayohat qilamiz. Albatta, bir o'zim emas. Tatan tatan. Tun! Jamol! Yo, qandaysan? Yo, birdaniga qon, wow. Sen грыжа bo'lganmisan? Buni birdaniga qon bo'lib ketding, a? Стоп, to'xta, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Kipken qani seni? Ha, tushunarli, yo'q. Короче, bo'ldi, sizlarga tanishtirib o'tsam, buni tanisanglar kerak. Bu buni tanishtirib o'tmayman, короче. Xo'p, bu meni uyim. Ikkinchi qavatda esa Jamolning xonasi, mana o'zini ham rasmi turibdi mana bu yerda. Har xil narsalar, bu nimalar tiqib tashlagan, bilmayman. Jamol, nima qilyapsan? Jamol? Qandaydir Sen basharangga oyog'im. Baxtga, baxtga. Qayerga qochdi? Qayerga qochdi? Basharangga oyog'im. Xo'p, boya aytganimdek, mana bu tepa qavat Jamolning uyi, mana bu yerda yotadi. Bu yerda o'sha talonchilik qilib tashlagan. Xo'p, bola, endi bizda Jamol bilan cho'lda sayohatga chiqamiz. Tushundingmi? Sayohatga chiqamiz. Okay. Xo'p, narsalaringni yig'ishtir, tepaga chiqib. Men o'zim narsalarimni olaman. Suving bormi? Ha, bor. Okay, men o'zimni narsalarim mana bu yerda, man miltiqlarim bor, ryukzak va suvlarim. Ovqatimiz ham bor va butilka. Narsalarimni olib chiqyapsanmi? Okay. Endi biza, Jamol, qanisan? Oh, ketdik, biza sayohatga chiqib resurslar topishimiz kerak. Qayerdan boshlaymiz? Nima deb o'ylaysan? Qaysi tomon yaxshi? Bu tomon yo kvadrat tomon? Mayli, yur o'sha tomonga. Xo'p, uyimiz bilan xayrlashmaymizmi, garang? Nima ketib boryapsan? Shuncha yil mehnat qilib qurgan uyimni. To'xta, mana bu yerlarda ovqatlar bor edi. Mana ovqatlar olaman bu yerlardan. Har xil sandiqlarga qara, ana u tomonlarda ham, uyning orqa tomonlarida ham mana shunaqa sandiqlar bo'lishi kerak, ovqati bu. Kabob bor ekan, kaboblar bor ekan. U mana bu yerda ham bu. Bu dahshat ko'p ovqatlar-ku bular. Olo, Jamol. Xo'p, buni orqa tomonida ham bu. Wo, biza ovqatdan endi umuman problema yo'q. Wow. Yeah! Bunda 64 ta non nima qilyapti? Sen puxmisan? Nima? Nimadir yozib beryapti menga. E? Ha, seni ovqatingmi? Ma, kerak bo'lsa menga berib turasan. U ilon, eshitding? Mana ilon. Qani o'zing xalqi. Ha, ulaydi. Birga bir jang ko'ramiz Jamol bilan. Ilon. O, Jamol yutqazyapti, Jamol yutqazyapti. Bitta shunga yutqazib qo'ysang, endi ilondan ham battarsan. O'lib qoladi hozir, garang. Yo'q, o'ldirdi. Lekin hali ham zaharlanyapti. U o'ldirdimi, o'ldirdimi? Go, короче, Jamol, qayerga boryapsan? Billah, bizani maqsadimiz bu. O'zimizdan o'zimiz yurmasligimiz kerak. Meni ovqatim kam. Suvim tugayapti, короче. Jamol, uyga nima qilyapsan? Garang, olimki, boya mana bu yerda eding. Xo'p. Uyimiz uchun ozgina motab tutib. Ko'rdingmi? Senga qarab tipliyordi tuya. Bu ilonlarga indamasang indamaydi. Xo'p, mana aka, uyimiz uchun ozgina motam tutamiz. Xayr, uyim. Seni bir yil davomida qurdim. Va endi biza seni tark etamiz. Qayerga ketyapsan men aytmagan paytim? Baxtga ketdik. Yotoqxonalar olmamiz, garang. Uydan yotoqxonangni olib chiq o'zingni. Qilich ko'tardingmi sen? Ha, bu nafs yotoqxona bor ekan seni. Nice, ul halal. Men o'zimnikini olib chiqay, mana qora. Ketdik. Ketdik, Jamol. Bu yoqqa borishimiz kerak edi biza. Go, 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 go. Xo'p, sen bu cho'lda birinchi marta bo'lishing bilasan-a? Men bu yerda men уже men professionalman. Nimadirlar bo'lsa, wow. Wow, men boshim aylanyapti. Boshim, a, bo'ldi, ketdik. Короче, bu yerda har xil bo'ronlar bo'lib turadi. Katta maxluqlar bor bu yerda, tushunarlimi? Ya'ni o'zingdan ketib qolma bularni ko'rib. Tezlashib ketdik, ketdik. To'xta, топор ing bormi seni? Qansan? E! E! Basharang yo'qmi? Hozir sevgi tegmami? Yur. Топор ing bormi? Топор, mana buni kesib tashla. Mana shu daraxtni. Kerak, кирка emas. Ha, ulaydi. Yaxshi. Ko'ryapsizlarmi, bolalar? Yugurdagilar bo'lsa yaxshi. Ikkitagina kesgan. Короче, buni anosini ham olib chiqishimiz kerak. Nima deydi? Mana bu tepadagi bargini ham olishimiz kerak. Jamol, o'zingga blok qo'yib bargini ham olib ko'r. Agar buni daraxt chiqsa bizga yaxshi bo'ladi. Bitta bo'lsa ham daraxt chiqishi kerak. Biza qo'niq topgan joyga daraxt ekamiz. Chunki bu yerlarda daraxt topish juda qiyin, bilsanglar. Chiqdimi bitta bo'lsa ham? Ha, okey. Yo, bismillah. Xo'p. O, ulayda bittalik bo'ldi biza. Yana bitta chiqsa biza jekpot urgan bo'lamiz. Bashiring yo'q, qanday tushib ketdim be? Ничё, mayli, bittani oldim men. Okey. Menimcha endi chiqmadi. Go, bu yerdan ketamiz. Biz suv topishimiz kerak tezroq, Jamol. Xo'p, go. O, sen ham suv ichyapsan. Let's go, uch kech bo'lyapti. Biz yana bitta uxlab olishimiz kerak katta ko'chaga. Tushundingmi? Wow! What the fuck? Sen, Jamol, ortingga qara. Bu tomonga qara. Sen uyimizni oldida shunaqa narsa borligini bilarmiding? Vo, yurdi, yur, yur, ko'ramiz, ko'ramiz. To'xta, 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 to'xta. Короче, mana shu yerda biz hozir uxlay olamiz. U yerda nimadirlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun xavfli bo'lib ketishi mumkin. Shu qorong'u tushmasdan shu yerda uxlaymiz. Go. Let's go. Xo'p, mana shu yerda tun tushda, go, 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 shu yerda uxlaymiz, a? Nima uxlab bo'lmayapti? Aytdim, sen nas bosgansan-da, seni oldingga uxlab bo'lmaydi o'zi. E, uxlab bo'lmayapti, ha? Senga ham uxlab bo'lmayaptimi? To'xta, men seni binafshangga yotib ko'raychi. Nima uxlab bo'lmayapti? Kech bo'lmadimi hali? Kech bo'ldi-ku. Juda quyosh botishini kutishimiz kerak biz. Let's go. Biza turdik. Wow, what the fuck? Shamol boshlanib ketdimi? Jamol, biza tezlashmasak bo'lmaydi. Biza suv topishimiz kerak tezroq. Bu mana bu yerda rostdan shunaqa joy bo'lmadi. Hech ko'rmagan ekanman uyimizda oldida bunaqa joy borligini. Nima edi bu? Nima bu? Haykal. Ha, nima deysan? Nima? U, shu kunlar yomon ko'p gapirayotgan bo'lib ketding, a? Xo'p, Anubis, Anubis. Nima bu Anubismi? Sen qayerdan bilasan qansan Anubisligini? Basharingga yo'g'im, yo'qol. Bu umuman Anubis emas, bu qora tulki. O'zingcha aqllisan-da. Ketdik, bu yerda ketamiz. Bu yerda hech nima yo'q menimcha. Sandiq pandiq ko'rsang ayt. Yomon shamol boshlandi o'zi ham. Qani, qanday yo'qolib qolaveradi? E, basharingga yo'g'im. Nima qilyapsan tagiga? Ketdik. Yur, ketdik. Biza g'irt bir palakat bo'ladi. Biza suv topishimiz kerak bolalar. Qayerda suv bor deb o'ylaysizlar? Oo! Ana bu yerda uy bor. Jamol, Jamol, kelyapsan? Tezlash, tezlash. Meni suvim jumma qolmayapti. O'lib qolishim, o'lib qoladi agar odam suv qolmasa. Wow. Wow! Sezyapsanmi? Nima bo'lyapti? Uchinchi jahon urushi boshlandi. Oho! Antivirus topinglar. Ketdik, ketdik uyga, uyga. Срочно uyga, Jamol. O'lishni istamasang uyga. Sen qolur. Bir kishilik ekan bu uy. What the fuck? Tez, tez, tez. Oh, Jamol, qanisan? Jamol. Wow, ko'rdingmi nima bo'lganini? Yer qimilladi, ko'rmadingmi? Yer qimillaganini ko'rmadingmi? Mana miyang ko'rmadimi? Ah, mayli. Sen uchun o'qim sarflamayman. Короче, menga suv kerak. Suv yo'qmi? Man suv qolmadi, o'lyapman. Yer qimillayapti, suv. Oh, o'lyapman, o'lyapman. Tezroq suv topishimiz kerak. Ketdik, ketdik, ketdik. Tezroq suv. O'laman men. Qayerda suv bor? Vo, nimalar bo'lyapti? Uchinchi jahon urushi. Shu Jamol bilan o'ynamay dedim, o'zi nas bosib ketgan. Ye, suv. Plos yerga taylayvergan. Tezlash, tezlash, tezlash. Suv topishimiz kerak biza. Hamma butilkalar to'ldirib olishimiz kerak. Vo, nimalar bo'lib ketyapti? Короче, biza tepaga chiqamiz. Yer qimillash tugamayapti. Men yugurolmay qoldim. Ovqat kerak. Okay. Plos Jamol qayerdan topdi 64 ta nonni? Suv yo'qmikan quduqda? Suv bor. Vo, suv bor ekan. Let's go. Yaxshi ham quduq bor ekan bu yerda. Okay. Короче, hozir suvlarni ichida yana to'ldirib butilkanga. Tushundingmi? Okay, men suvim bo'ldi. Qolgan 3 ta butilkani ham to'ldirib olaman. Va bu suvlarni, ye, menga yana mana gapirib tashlayapti. Ovqat. Ovqating bordi-ku, 64 ta nima qilding? Yo'qmi? Voy, basharingga yo'g'im. Maha, men bo'lishaman endi. Endi bitta bitta odamimsan. Ketdik. Senga yordam bermasam kimga yordam beray? Basharingga yo'g'im. O'p, o. Ey, стоп, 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 стоп. Ano dixni ko'ryapsanmi sen, ha? Yo, uni oldiga uy bor aytgancha. Go, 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 go. Oh shit, nima bo'lyapti? Vo. Qoch, garang, yerdan o'lib ketasan. Nimadirlar bo'lyapti. Mana uyga boraylik, birinchi tezroq spawn qo'yaylik. Garang, ortingdan! Ortingdan! What the fuck? Tezroq uyga kir, uyga kir. Basharingga yo'g'im. Ey, yer qimillashi qayta paydo bo'ldi. Mana, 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 bu bizlarning uyga o'xshaykan ekan, Jamol. Mana shu yerda ovqat bo'lishi kerak. Mana yana. Ey, Jamol, baxtga garang. E, bu yerda arab bor. Qalis, братишка. E, короче, qara, Jamol, bu yoqqa. E, qondoshingni urma, garak. Jamol, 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 Jamol. Bu yoqqa. Короче, mana bunaqa sandiqlar topishing kerak uy bo'ylab. Buni ichida ovqat bor. Bilsang, mana shularni olasan ham. O'rgatmasam bilmaydi bu garang. Keyin mana bu yerga bostiramiz, bolalar, bu yomonlarni bazasi. Jamol bilan biza birga. Aytgancha Jamolga qurol bersam nima bo'ladi? Rostdan ham, Jamol, quroling bormi? Garang, nimalarni sudrab kelyapsan oldimga? Basharanga yo'g'i. Короче, qara, Jamol, biza mana bu yomonlarni bazasi, bilasanmi, mayli? Ana ular bayrog'ini ko'ryapsan. Короче, men senga qurol beraman. Qurol ishlatishni bilasanmi? Bilasanmi, yo'qmi? Man senga ishlatishni o'rgataman. Shunday qo'lingga olasan, to'g'riga qaratasan. Tushundingmi? Ma, ushla. Okay, o'zingga qaratasan, demadimmi? O'zingni o'ldirib qo'yasan. Tashla tez oldimga. Tashla qurolni. Tashla, garang. O'ldirib tashlayman hozir. O'zingni o'zing o'ldirmasingni o'ldirib tashlayman. Tashla. Bu garang turishini qaranglar. What the fuck? Senga umuman qurol bermayman. O'zingni qiliching bilan ishlab tur. Mana bu qilichni. Senga mayli, o'zing bilasan. Короче, men sen bilan hozir biz mana bu yomonlar bazasini ishg'ol qilamiz, tushundingmi? Go. Ovqating bormi? To'xta, men suv ichib olay. Go. Wow! Wow! Qara, birinchi bo'lib senga o'tyapti. Bo'ldi, minus va shiringa o'g'im. Tepada ham bor, tepada ham bor, Jamol. Nima, sen uchun hammasi men hal qilib berishim kerak. O'zing ham biron ishni qil. Ey, garang! Qayerga chiqyapsan? O'ldir bittasini хотя бы. Woo, woo, woo! Shiringa yo'g'im. Okey, ulla. Jamol, sen ham ko'rdingmi buni? Jamol, ko'rdingmi sen ham buni? Ko'rdingmi? Ortingga qara, ortingga, garang. Voy, kim otyapti yana? Shiringa yo'g'im qayerda chiqib keldi? Nima edi mana bu? Jamol! Jamoldan ayrilib qoldik, bo'ldi. Voy, ketdim men, bo'pti. Nima kerak o'zi Jamol menga? Xayr, Jamol, seni yaxshi ko'rardim. Братишка bo'lib qolasan har doim. Jamol bilan keyingi videoni ko'rishni istasanglar, shu kanalga 10 ming ta obunachiga beringlar. Hozir bizada 5 ming ta obunachi bor. Atigi 5 mingtagina obunachi obuna bo'lsa, shu bilan keyingi videoni ko'rishingiz mumkin. Bye.